Keyin salomat bo'l. Hamma narsa. Soat 3:30, bizni zakazimiz tayyor. Mana 200 ta somsamiz chiqib ketyapti. Uxla, Mustafa. Mana soat 2:30, chuchvaralarimiz ham tayyor. 2 korobka 10 kilodan 20 kilogramm. Assalomu alaykum gruppamiz kuzatuvchilari. Mana bugun biz to'y zakazlarimizni boshlab oldik. Men telefonim ishlamayapti, afsuski spam bo'lib qolganman gruppalardan. Shuning uchun qo'shnimga iltimos qilib, qilayotgan ijodlarimiz, ishlarimizni montaj qilib tashlayapmiz gruppamizga. Yana boshqaning narsasini tashlayapti deb o'ylamanglar. Bu hammasi o'zimning mehnatlarim, zakazlarim.